Diqqat, e'lon! O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi shifokorlarni ofitser lavozimlariga ishga taklif etadi. Nomzodlar quyidagi talablar asosida saralab olinadi. 30 yoshdan oshmagan, muddatli yoki safarbarlik chaqiruvi rezervi xizmatini o'tagan, umumiy amaliyot shifokori yoki davolash ishi yo'nalishini tamomlagan bo'lishi lozim. Sizga xizmatni boshlaganingizdanoq yuqori oylik maoshi, bir yilda bir marotaba to'lanadigan pul mukofoti beriladi. Shuningdek, bepul oziq-ovqat va kiyim-kechak bilan ta'minlanasiz. Xizmat uy-joydan foydalanish yoki uy-joy ijara shartnomasiga kompensatsiya pulini olishingiz, qolaversa, boshlang'ich to'lovi vazirlik hisobidan qoplangan holda imtiyozli ipoteka krediti asosida shaxsiy uy-joyga ham ega bo'lasiz. Bu hali hammasi emas. O'zingiz va turmush o'rtog'ingiz uchun bir yilda bir marotaba temir yo'l yoki havo transportidan bepul foydalanish imkoniyatiga ham ega bo'lasiz. Xizmatingizni doimiy yashash joyingizga yaqin harbiy qism va muassasalarda o'tashingiz mumkin. Bizda oilangiz, farzandlaringizning ijtimoiy himoyasi uchun ham qulay imkoniyatlar yaratiladi. Harbiy tibbiy muassasalarda turmush o'rtog'ingiz va ota-onangiz bepul tibbiy ko'rikdan o'tish va davolanishi, vazirlik tasarrufidagi sanatoriyalarda imtiyozli ravishda dam olishi mumkin. Farzandlaringiz nafaqat maktab va maktabgacha ta'lim muassasalariga imtiyozli navbat asosida joylashtiriladi, balki Mudofaa vazirligiga qarashli bolalar sog'lomlashtirish oromgohlarida dam oladi. Oliy ta'lim muassasalariga grant asosida o'qishga kirish uchun tavsiyanomaga ham ega bo'ladi. Bugungi tanlovingiz sizning kelajagingizdir. Harbiy shifokor bo'lmoqchimisiz? Unda my.gov.uz yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ariza topshiring. Qo'shimcha ma'lumot uchun O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligining 1530 qisqa raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.